Ayol o'z erini pichoqlab jarohatladi mazmunda ijtimoiy tarmoqlarda xabarlar tarqaldi. Holatga aniqlik kiritish maqsadida manzilga bordik. Tarqalgan xabarlar qanchalik haqiqatga yaqin? Voqeaga guvoh bo'lgan Qarshi tumani Xoniyon mahalla mas'ullariga mikrofon tutdik. Oxirgi 15 oydan buyon davom etib kelayotgan oilaviy mojarolar 37 yoshli er va 36 yoshli ayolning kaltakbozligigacha yetib bordi. Turmush o'rtog'i ertalab ishga kuzatadi, kuzatgandan keyin rafiqasi maktabga borib, ishga borib, qaytib kelganiga darvoza yopiq holatda bo'lgan. Kelmaydi, men nima qilayman, aytdi, xonadon o'zingizniki. Ochib kiravergan. Turmush o'rtog'im bilan gaplashaman dedim. Keyin ular darvozani ochib kirishgan o'zlari. Keyin o'sha oradan vaqt o'tgandan keyin turmush o'rtog'i kelgan uni. Kelib o'sha darvozani nimaga ochding degan, ikkalasi o'sha yerga xotinni, ayolini turmush o'rtog'ini urgan. Keyin u o'zini ukasini chaqirgan. Keyin ukasi kelganda o'sha holatga nima deydi? Aralashib, opasini o'sha pochchasidan ajratib olgan. Kiyov tarafining oila a'zolari aytishicha, 27 yanvar kuni kechki soat 18:00 larda sodir bo'lgan janjaldan xabar topgan kelinning ukasi ham bu mojaroga aralashgan. Mana bu yerda tovar kesgan, kesgan, bolta kesgan. Endi misolda bolta deyiladi. Arqa yarilib ko'karib ketgan shunday, hamma joyi. Mana shu yotqizib olib yasaganlar bular. Ko'pchilik bo'lib urgan. Bir o'zini yasagan. Xonasizda ichki ishlar ariza bilan chiqdinglarmi yo'qmi? Ariza bilan chiqmadim, kecha bular uchastka bo'yi ko'rmayotdi. Boshliqqa kecha chiqdim, nachalnik militsiyaga chiqdim, telefon orqali gaplashdim. Turli gumonda bo'lgan erkakning oila a'zolari o'g'li qattiq kaltaklangani oqibatida jarohatlanganini aytmoqda. Holat sodir bo'lgandan so'ng ular shifoxonaga murojaat qilgan, biroq viloyat tez tibbiy yordam bo'limida ularning kasallik tarixi bo'yicha ro'yxatga olingan hujjatlar topilmadi. Qizim izidan kirib keldi-da, erim shunday sochimdan burab oldi-da, urib boshla. O'sha o'tkazganga telefon qildim, telefon o'chirilmayapti. Qop ketgan kistamga qizlarni charlagani eshitib, ukam yugurib keldi. O'sha ustiga bizanki 300dan bura ko'chaga. O'zida bo'lgan. Men ko'chaga, sochimdan bura olib chiqib, qo'rga bura uch ko'chaman uyiyotdi. Shunda ukam keldi-da, ustimdan o'g'li o'tdi. Qo'la uzun anu cho'p beldi, sinirda anu dastasi bor edi. Chomichoy yo'q edi qo'lisga lekin. O'zaro nizolar sabab deyarli bir yilga yaqin oila alohida-alohida yashagani sabab ayol erini alimentga bergan. Biroq erining moddiy ta'minoti og'ir ahvolda bo'lgani uchun ayoli bilan 5 oydan buyon yashashga majbur bo'lib kelgan. Bu mojaro anchadan beri davom etib kelmoqda ekan. Nima desam, 3 ta farzandlari bor ekan o'rtada. Kelin nima qanday bo'lishidan qat'iy nazar u erini bilan yashash niyatida-da. Ushbu holatda ikki taraf ham o'zining xatti-harakatlarida men haqman deb o'ylamoqda. Biroq qonuniy bahoni tegishli mas'ullar surishtiruv ishlari yakunlangandan so'ng aytadi. G'olib Amirov Jamol Nazarov, Markaziy studiya. Hozir